Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum. Xolmirza aka, yaxshimisiz? Ismim Go'zal Begim. Qalb satrlari tug'ilgan kun tabriklari loyihasidan sizga qo'ng'iroq qilayotgan edim. Kuningizni xayrli va barakali o'tkazyapsizmi, akajon? Rahmat, rahmat. Yaxshi. Tushlik vaqtlarida horg'inlik sezilmayaptimi? Rossiyada ishlayaptilar deb bizga murojaat qilishgan edilar. Ha, yo'q, yo'q. Yaxshi, hammasi joyida. Juda ham yaxshi. Akajon, bizni loyihamizda aytganimdek, tug'ilgan kun uchun dil izhorlarini yozib yuborishgan yaqin insonlaringiz. Kim sizni shunaqa syurprizli qilib tabriklashlari mumkin? Qaysi yaqin insonlaringiz? Yaqinim, yaqin, yaxshi ko'rgan qizim, qizlarim bor. Qizlaringiz. Mushtaribonu. Mushtaribonu. Juda ham yaxshi. To'g'ri topdingiz, farzandlaringiz albatta sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklashyapti, Xolmirza aka. Bugun garchi uzoqlarda bo'lsangiz ham, musofir yurtda bo'lsangiz ham, sizni bir lahza ham yodidan chiqarmaydigan, siz uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan insoningiz, Mushtaribonu, o'g'lingiz Asilbek, ayolingiz, qizlaringiz, jondan aziz akalaringiz, Olim aka, G'ulom aka, Haydar aka, Soat aka, Abdusalom aka hamda mehribon opalaringiz Zamira, Nasiba, Oydin opalar ham bor ekan. Bugungi tavallud ayyomingizni tabriklashga qo'shilishgan ular birgalikda. Asilbek o'g'lingiz o'zlari tabriknoma dil izhorlarini yozib yuborishgan, ya'ni murojaatchimiz Asilbek o'g'lingiz bo'ladilar. Agarda ruxsat bersangiz, ularni siz uchun atab yozgan dil izhorlarini ham o'qib eshittirsam, bemalol vaqt ajrata olasizmi, akajon? Ha, bemalol, bemalol. Vaqt bor. Juda ham yaxshi. Assalomu alaykum, mening hayotdagi suyangan tog'im, qonimu jonim aziz dadajon. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun musofir yurtlarda bizni deb, oilamizni deb qilayotgan har bir mehnatingizga, chekayotgan zahmatlaringizga mingdan ming rozi bo'ling. Men sizdek mard, halol va oliyjanob otaning o'g'li ekanligimdan umrbod faxrlanaman. Siz uzoqda bo'lsangiz ham, boringiz va soyangiz bilan xonadonimiz hamisha fayzli va nurlidir. Bugun sizga o'g'illik burchimni ado etgan holda dunyodagi eng mustahkam sihat salomatlikni va uzoq umrni tilayman. Ilohim taningiz hech qachon dard ko'rmasin. Musofirchilik safarlarida Allohning o'zi sizni panohida asrasin. Yo'llaringiz doim bexatar bo'lsin. Sog' salomat, yorug' yuz bilan xonadonimiz to'riga, onam va bizlarning davramizga qaytib kelishingizni intizorlik bilan kutamiz. Kelgusi tug'ilgan kunlaringizni uzoqlarda emas, o'g'lingiz, farzandlaringiz rohatini ko'rib baxtimizga hoji ota bo'lib, uydagi barcha yaqinlarimiz davrasida nishonlash nasib etsin. Men sizni juda ham sog'indim va juda ham qattiq yaxshi ko'raman, deya dil izhorlariga yakun yasabdi akajon. She'riy tabriklari ham bor. Biz deb ko'rmay na tinim na dam, qancha yo'lga tashlagan qadam. Dunyodagi eng yaxshi odam sizni yaxshi ko'raman dada. Mehnat qilib qo'llari qadoq, ko'ngli oppoq, qorlardan ham oq. Men suyanib turgan azim tog', sizni yaxshi ko'raman dada, deya she'riy tabriklariga ham yakun yasabdilar. Xolmirza aka, o'g'lingiz Asilbekning mana shunday chiroyli duolari, cheksiz sog'inchlari va tilaklariga shaxsan o'zim ham chin qalbimdan qo'shilaman. Tug'ilgan kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin. Ilohim musofirlik safarlarida Allohim sizga kuch-quvvat bersin, halol mehnatlaringizga barakalar yog'ilsin. Ayolingiz Nazokat opa bilan ham birgalikda Asilbek o'g'lingiz va qizlaringizni rohatini ko'rib, uyingiz to'rida duogo'y bo'lib yurish nasib qilsin, akajon. Rahmat. Bo'lsin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bu hozir suhbatimiz tarixga muhrlanadi, ya'ni audio shaklda saqlab qo'yamiz. Yillar o'tgandan keyin ham bemalol eshitib, shu xotiralarni eslab yurishingiz mumkin. Farzandlaringizga, ayolingizga tilaklaringiz? Tilaklarim nasib, umri uzoq bo'lsin ularning ham, baxtimga sog' bo'lsin, bolalarim o'qimishli, oliy ma'lumotli bo'lsin. Akalarim, opalarimga ham uzoq umr, borlariga shukur. Kattakon rahmat. Rahmat kattakon sizga ham, Xolmirzo aka, vaqt ajratganligingiz uchun, samimiy suhbat uchun. Bugungi tavallud ayyomingizni juda ham go'zal shaklda o'tkazib oling. Rahmat sizlarga ham, kattakon rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.